Assalomu alaykum. Assalom. Men chinoz tuman ixtisoslashtirilgan maktabining prezidenti Abzohirov Dilshod sizni 1-oktyabr ustoz va murabbiylar bayrami munosabati bilan chin qalbimdan tabriklayman. Rahmat. Nima bu? Yaxshi ustozning sabog'i umr bo'yi yodda qoladi. Abdulla Ulug'bek. Qani. Assalomu alaykum, Izoh Xonjon Xonjonovich. Dunyodagi eng bebaho boylik aql zakovat va ilm bo'lmas meros. Yaxshi tarbiyadir. Sizlar esa dunyodagi eng bebaho boylik va boqiy merosni yaratish, uni xalqimizga ixtisoslashtirilgan maktab o'quvchilarining yangi avlodga yetkazish yo'lida chinakam fidoilik ko'rsatib mehnat qilayotgan ulug' insonsiz. Siz kabi ilm ziyolarini bugun biz intilayotgan 3-chi Renessansning 4 tayanchi ustuni deb e'tirof etamiz. Jonkuyor tashabbuskor, fidoi, qadrdon va otamdek buyuk zot. Sharafli va mashaqqatli kasbingizda kuch g'ayrat, metinlik, sabr-toqat, sihat-salomatlik, baxtu saodat, yurt kelajaklarini ulg'aytirishdek ezgu faoliyatingizda ulkan muvaffaqiyatlar, xonadoningizga fayzu baraka tilayman. Maktab prezidenti Dilshod Abuzokirov. Rahmat Dilshod. Sog'-salomat. Qadri bilinadi endi menga goh. Oddiy maktabimning o'sha behasham. Navoiy ku bizga ustozdir biroq kimdir o'qitgan-ku Alisherni ham. Shunday buyuk zotga harf o'rgatgan kim? Oddiy muallimda. Oddiy muallim. Ayagan hayotning sanchiqlaridan. Yiqilsa ko'targan to'siqlaridan. Otadek ezilgan, g'ussaga botsa boladek quvongan yutuqlaridan. Uyquda shogirdin o'ylab yotgan kim? Oddiy muallimda, oddiy muallim. Oh,
Ustoz yaxshilar, ustoz yaxshilar. Onadek azizdir, onadek aziz. Tanib bo'lmadi dunyoni bo'lsa. Har qancha bilsak ham xizmatidamiz. Ustoz yaxshilar, ustoz yaxshilar.